Assalomu alaykum, qizijonlar, yaxshimisizlar? Qumaloq milliy taomlaridan mana hozir ko'rsataman. Paketida yozug'i yo'q ekan. Xullas, Kamolon milliy taomlaridan anaqa qurtob заказ qildik. Omina, vilka olib kelib bersangchi, o'zini vilkasi kichkinalik qilmasin ekan. Qanaqadirchi, ustini ochsamchi, qizlar, reklama emas, man просто o'zimni qurtob yegim kelib заказ qildim. Anaqa ichini ochsamchi, qanaqadir qurtni hidiganmi, bilmayman, qanaqadir hid kelyaptida. Hozir ko'raylik, go'shidanmi bu. Bismillah. Essiz. Juda g'alati hid bor.